Allah o'zi kechirsin, o'zi bilib bilmasdan yangi yilni kutganlarga juda katta gunoh bo'lishligini aytyapti. Hattoki yangi yilingiz qutlug' bo'lsin deb bir-birini tabriklashdan ham qaytaryapti. Mana shuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib, go'yo shun bilan aytaylik insonlarni bir yomon narsadan qaytaryapman deb hayol qilyapti. Aslini olib qaraganda bayramlarga keladigan bo'lsak, azizlar, dinimizda bayram ikki xil bayram bo'ladi. Dini bayramlar bor, dunyoviy bayramlar bor. Dini bayram Alloh azza va jalla tomonidan bizga belgilab qo'yilgan bayramdir. Bu Eid al-Fitr, ya'ni Ramazon hayiti va Eid al-Adha, ya'ni Qurbon hayiti. Bu ikki bayram dini bayram. Buni hargiz biz inkor qilmaymiz, balki bu bayramni bizga Alloh berganligi uchun dunyodagi hamma bayramlardan eng a'lo bayram ana shu bizning musulmonlar bayrami, Eid bayramimiz deb bilamiz. Bu bayramlar azizlar dini bayramlar hisoblanadi. Ammo ikkinchi bayramlar bor, bu dunyoviy bayramlar. Insonlar tomonidan o'ylab chiqilgan biror bir narsani, sanani muhim bir kunlarida nishonlanadigan bayramlarga aytiladi. Bunday bayramlar aytaylik, mana Navroz bayrami deymizmi, bu urf odatimizga muvofiq bo'ladigan bayram, yoki bo'lmasa mustaqillik bayrami, bu ham katta bir bayram, vatanimizning istiqloli. Yangi yil bayrami ham aynan mana shunday dunyoviy bayramlardan hisoblanadi. Yangi yil bayramini umuman dinga aralashtirmaslik kerak, diniy bayramga aralashtirmaslik kerak. Musulmon odam albatta hech qachon boshqa dinni bayramini qilishlikka targ'ib qilmaydi. Musulmonlar idorasi ham, bizning idoramiz ham, fatvo hay'ati ham, boshqa fatvo kitoblarimizda ham boshqa dinda ibodat bayramlarini nishonlashlikka buyurmaydi. Ammo dunyoviy bayramlarni o'tkazishlikka hech qanday moniyalik yo'q. Birinchidan, kujuda ko'pchilik o'ylagandek, bu hech qanaqa aytaylik boshqa dinni bayramiga ham qiyoslash kerak emas. Ko'pchilik aytibdi buni, aynan Rojdestvoga olib taqashyapti. Keyingi paytlarda yangi yilda aynan shu Rojdestvoga olib kelib, katoliklar yoki mana pravoslavlar qilayotgan bayramga o'xshatishyapti. Lekin aslida Rojdestvo bayrami o'sha xristian olamida ba'zi birlarda 25-26 dekabr bo'lsa, ba'zi birlarida 7 yanvar nishonlanadi. 31 dekabrda hech qaysisida bu bayram yo'q. Bu butun dunyoda qabul qilingan yil sanani yangilanishligi uchun bo'layotgan dunyoviy bir bayram. Shuningdek, bizning davlatimizda ham bu kunni bayram deb nishonlanadi. Biz musulmonlar bunga qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak? Avvalo, bir yil o'tgan umrimizni sarhisob qilishimiz kerak. Mana avvalda aytib o'tganimdek, umr katta ne'mat. Mana bir yil o'tibdi. Bir yil ichida biz nimalarga erisha oldik? Nima yutuqlar qildik? Qanaqa Еще пару вопросов к Федору. Первый вопрос, насколько я понимаю, что вы Новый год встречали в Кисловодске. Вкратце, если можно, как вы его там отметили, и были ли вообще тренировки в новогодний день и после новогодний день? Ну, Новый год мы встречали в Кисловодске, потому что план подготовки такой был. Вплоть до 31 декабря у нас были тренировки. Вот. Отмечать я не отмечаю Новый год. У нас у православных идет наоборот усиление поста, потому что идет рождественский пост. Вот. И 1 числа мы уехали домой. А, да, в бане парились. И вот уехали домой 1 числа. Рамазан язды келса, бір елі қышта келер. Бір вақты келіп. А дүния ішлерімізі, мана шу тақвим бойынша жүргізіп, өзі бүтін дүнияда шунақа. Shu yil yangilanyapti ekan, davlat shu kunni bayram deb e'lon qilibdi. Bayram degani bu dam olish degani. Demak, o'sha kuni damda olib, rohatlanib o'tirilibdi, tamam. Unaqa chuqur ketmaslik kerak. Undan ortig'ini kavlamaslik kerak. Yana qayta aytamanki, kim xohlasa qilsin, xohlamasa qilmasin. Yangi yil bayramining asosiy qahramoni, orzularni ushaltiruvchi va sovg'alar ulashuvchi Qorbobo obrazini paydo bo'lish tarixi juda ham chalkash va qorong'u, chunki uning ildizlari uzoq o'tmishga borib taqaladi. Bir so'z bilan aytganda, biz hozir biladigan Qorbobo obrazi bu 3-4 asrlarda Turkiya hududida yashab o'tgan Svetoy Nikolay Ugodnik, ya'ni Avliyo Nikolay va slavyan ertaklari folklorining qahramoni Maroz obrazlari qorishmasi. Turkiyaning kichkinagina Mira shaharchasi arxiyepiskopi Avliyo Nikolay nafaqat Qorbobo, balki g'arbda mashhur Santa Claus obrazi paydo bo'lishiga ham sababchi bo'lgan. Rivoyatlarga qaraganda, kunlardan bir kuni Avliyo Nikolay xonavayron bo'lib, 3 qizi bilan qolgan savdogar nidosini eshitib qoladi. Nochor ahvolda qolganligi sababli savdogar qizlardan birini fohishaxonaga berib, undan tushgan daromad hisobiga qolgan 2 qizni uzatmoqchi bo'ladi. Buni oldini olish maqsadida Avliyo deraza tirqichidan bir qopchada oltinlar tashab ketadi. Boshqa bir versiya bo'yicha Avliyo Nikolay qopchadagi oltinlarni uy morasidan uloqtiradi. Oltinlar bo'lsa, kaminga quritish uchun ilingan paypoq ichiga tushadi. Aynan shu sababli nasroniylarning Rojdestvo bayrami arafasida kaminga turli xildagi paypoqlarni ilib qo'yish odati paydo bo'lgan.
Avliyo Nikolay nochor oilaga xufyona yordam bergan bo'lsa-da, uni qilgan saxiyligi tillarda doston bo'ladi va shundan keyin nasroniylar taqvimida yangi bayram sanasi 6-dekabr paydo bo'ladi. Bu kun saxiy Avliyo Nikolayni xotirlash, sovg'alar ulashish va kambag'allarga yordam berish bayramiga aylanadi. Yosh bolaligi bo'lsa, sovg'alarni oq soqolli, uzun kiyim kiygan mehribon boboy olib kelishi uqtiriladi. Bashatta savol tug'iladi. Nega Iso Masihning umuman aloqasi bo'lmagan bu bayram keyinchalik Rojdestvo bayrami qiyofasiga kirdi? Gap shundaki, 16-asrdagi reformatsiya davrida protestantlar katoliklarning avliyolarni qadrlash va xotirlash odatini butparastlikka yoyib, unga qarshi qattiq kurashishgan. Natijada Avliyo Nikolayni xotirlab sovg'alar ulash bayrami Rojdestvoga, ya'ni 6-dekabrdan 25-dekabrga ko'chgan. Avliyo Nikolay bo'lsa, shunchaki sovg'a beruvchi boboy obrazida qolib ketgan. Santa Clausni butun dunyoga mashhur qilgan narsa bo'lsa, hammamizga yaxshi tanish Coca-Cola ichimligi. Qizil oq kiyim kiygan va har zamonda ho-ho-ho deb ovoz chiqaradigan boboy 1930-yillardan boshlab aynan shu kompaniyaning reklamalarida chiqishi boshlangan. Coca-Cola marketologlarining qilgan bu ishi bo'lsa, kompaniyaga juda ham katta daromad keltirgan. Bizga ko'proq tanish bo'lgan Qorbobo obrazi yaralishiga Avliyo Nikolay va yozuvchi Vladimir Adayevskiyning Moroz Ivanovich nomli ertak qahramoni sababchi bo'lgan. Lekin 1917-yilda Rossiya imperiyasida ro'y bergan revolyutsiyadan so'ng mamlakatda xudosizlik faol targ'ib qilina boshlagan va natijada barcha diniy bayramlar, jumladan Rojdestvo va archa sotish qat'iyan man qilingan. Lekin oradan ko'p vaqt o'tmadi. 1935-yil Stalin davriga kelib, Qorbobo va archa katta sahnaga yana qaytishdi. Lekin bu safar Rojdestvo bayramini nishonlash uchun emas, balki quyosh taqvimi bo'yicha yangi yil bayramini nishonlash uchun. Shu orqali go'yo diniy bayram dunyoviy bayramga aylantirildi. Yangi yilni archa va Qorbobo bilan kutib olish an'anasi bo'lsa, O'zbekistonimiz sobiq Sovet ittifoqi tarkibida bo'lganida paydo bo'ldi va ildiz otdi. Aslida archa yasatish an'anasi qadimgi germanlardan qolib ketgan. Yilning eng uzun 21-dan 22-dekabrga o'tar kechasi qadimgi germanlar va keltlar yo'l bayramini nishonlashgan. Sababi o'sha kechadan keyin kunlar uzayib, bahor yaqinlasha boshlaydi. Bu bayramda uylarni doim yashil o'simliklar bilan bezab, mehmonga borish odat bo'lib qolgan. Archa bo'lsa, abadiylik va hayot ramzi hisoblangan. Odamlar o'rmonga borib, archalik ichidan eng chiroylisini tanlab, uni bezatib, atrofida turli xil diniy marosimlar o'tkazishgan. Qadimgi germanlar bu bayramni o'lim va hayot hukmroni Odin xudosiga bag'ishlashgan. Lekin xristianlikning paydo bo'lishi va nemis xalqi orasida keng tarqalishi bilan archa nafaqat Rojdestvo, balki yangi yil bayramini ham atributiga aylangan. Ko'rib turibmizki, ko'pchilik dunyoviy deb aytadigan yangi yil bayramini ajralmas qismiga aylanib ulgurgan archa va qorboboni kelib chiqishi nasroniylikka borib taqaladi. Ya'ni ularni islom diniga hech qanaqa aloqasi yo'q. Nabiy sallallohu alayhi vasallam kimki biror qavmga o'xshashga harakat qilsa, o'sha qavmdan bo'lib qoladi deganlar.